Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Buni qarangki, 18 aprel kunidan boshlab Rossiya Davlat Dumasi Ukraina urushini yakuni va urushdan keyingi vaziyat to'g'risida og'iz ochishni boshladi. Birinchi bo'lib bu haqida Rossiya Davlat Dumasi deputati Aleksandr Baradai RT agentligiga o'ta jiddiy fikr bildirgan. Aleksandr Baradaiga ko'ra, Putin 17 aprel kuni harbiy xizmatga safarbarlik to'g'risidagi qonunni o'zgartirilgan qismiga imzo chekdi. Buni ko'pchilik, to'g'rirog'i Rossiya Davlat Dumasi Mudofaa Komitasi a'zolari safarbarlik hozir bo'lmaydi deya xalqqa izohlashni boshladi. Aslida esa Aleksandr Baradaiga ko'ra, Rossiya yaqinda ikkinchi yirik safarbarlikni boshladi. Bu safarbarlikka Rossiya kamida 400 ming kishi to'plashi kerak bo'ladi. Endi shu yerda bir savol tug'iladi. Rossiya yana 400 ming askarni nima qiladi? Mana javob. Aleksandr Baradaiga ko'ra, Putin Ukrainani Kherson viloyatidagi shtabga borib, frontda harakat qilayotgan barcha qo'mondonlarga kerakli ko'rsatma va topshiriqlarni berib qaytdi. Putinning rejasiga ko'ra, urush yaqinda tugatiladi. To'g'rirog'i Rossiya o'zini Ukrainadagi harbiy operatsiyasiga yakun yasaydi. Keyin esa Ukrainadan bo'lishi kutilgan juda yirik kontrhujumni qaytarish kerak bo'ladi. Bu hujumni qaytarish uchun esa Rossiyaning zaxirasida qo'lida qurol bilan kamida 400 ming askari turish kerak. Aleksandr Baradaiga ko'ra, hozir frontda Rossiya armiyasini umumiy 500 ming nafarga yaqin qo'shini bor. Biroq, Mudofaa vazirligi bu sonlarni hech kimga oshkor qilmayapti. Boyasi Ukrainani kontrhujumidir. Baradaiga ko'ra, Kiyevni bu safarga Rossiyaga qarshi hujumi Ukraina uchun so'nggi manzilga yo'llanma bo'ladi. Negaki Rossiya haqiqatdan Ukrainadagi o'zini harbiy operatsiyasini yakunlashga juda yaqin turibdi. Rossiya Davlat Dumasi deputati Aleksandr Baradaini shu taxminiy tahlili haqiqatdan to'g'ri chiqib, urushni yakun topishiga koinotdagi yulduzlar sonidagi ko'pdan ko'p umidlar bog'lab, navbatdagi xabarga o'tamiz. 18 aprel kuni Germaniyaning sobiq kansleri Angela Merkel mazkur mamlakatdagi eng oliy orden, Katta Xoç ordeniga sazovor bo'lgan. Kimgadir yangilik bo'lsa eslatamiz, bu orden Germaniyaning zamonaviy tarixi da ikki nafar kishiga, unda ham Konrad Adenauer va Helmut Kohlga nasib etgan. Endi yana urushga qaytamiz. Rossiya va uni atrofidagi davlatlar tinchlik haqida endigina og'iz ochganda, Ukraina va uni asosiy homiylari qanday qilib bo'lmasin urushni davom ettirish kerak degan fikrga bormoqda. Ispaniyaning Rebellion agentligini qayd qilishiga ko'ra, Qo'shma Shtatlar Birlashgan Shtablar qo'mondoni general Mark Milley Ukraina armiyasi qo'mondoni general Zalujni bilan suhbatda Zalujniga ruslarga nafas rostlashga sharoit yaratib bermaslikni ta'kidlagan. Bu degani urushni imkon boricha bir soniya ham to'xtatmaslik kerak degan gapdir. Mark Millini fikriga ko'ra nimaymish? Agar Ukrainaning hujumlari to'xtab qolsa, Rossiya o'zini Donbassda egallagan hududlariga qanoat qilib, operatsiyani yakunlab, darhol chegarani mustahkamlashga tushadi. Bu esa Oq uyni 1 yildan ortiq vaqt mobaynida qilgan harakatu xarajatlarini yo'qqa chiqarib yuboradi va Qo'shma Shtatlarni peshonasiga katta qilib mag'lub degan tamg'ani bosadi. Washington esa buni ko'tara olmaydi. Xullas, Ukraina rebellionga ko'ra tayyor bo'lmasa-da yaqinda Rossiyaga qarshi tarixiy kontrhujumga o'tadi va aynan mana shu hujum uni bugungi urush davomidagi so'nggi hujumi sifatida muhrlanib qoladi. Negaki Ukraina rebellionni xulosa qilishiga ko'ra, hozir haqiqatdan ham hujumga tayyor emas va u o'ziga berilgan
keltirilgan yangi qurollarning aksariyat qismini hatto frontda qanday qo'llashni ham bilmaydi. Ha, eslatib o'tamiz. Vladimir Zelenskiy ham 18 aprel kuni o'zini dushmani Putindan qolishmasligini butun dunyoga isbotlash uchun frontga, to'g'rirog'i harbiy harakatlar zonasi Avdiivkaga bordi. Vladimir Zelenskiy Avdiivkada harbiylar bilan uchrashib, ular bilan butun Ukraina faxrlanishini qolaversa Avdiivkada jangchilar bilan bir safda turish prezident Zelenskiy uchun faxr iftixor ekanini bildirgan. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.